barchaga assalomu alaykum azizlar siz ol yashay youtube kanalini tomosha qilyapsiz sizlar bilan men o'zbekistondagi birinchi stand-up komik qiz indira meftaxova bu esa mehmonda rubrikasi mana katta uylar ko'p o'zbekistonda o'sha mashhur hovli 'arazlamang jonim siz arazlama Erosda rosta shu Psixologik chiqqan o'zimni tayyorlab bo'lganman ну lekin man qo'rqmayman unaqa narsalardan kalima qaytarib yuramiz mana endi bemalol gapirsam bo'ladi kimni farzandliligimni xiyonat qilar ekanda ayollarga to'g'rimi voy rosa suyuq cho'rtu bu deydi чистi bor odam voy xotin deydi o'zingni yig'ishtirib olgin deydi bugungi intervyuni ko'rishingiz juda ham muhim sababi biz mehmonga xonzoda do'stovani oldiga keldik Mastura. twhat beautiful my gentlemen tugadimi qosoningiz kelin qisqa fursatda mega yulduzga aylangan xonzoda do'stova qanday yashar ekan birgalikda ko'ramiz hozir hayron qolyapman mana bu uy Xonzodaning uyi Mr. Dubai. mana katta uylar ko'p o'zbekistonda qaranglar sovg'alar oldim rosa sovg'alar aytib qo'ydim man telefon qilib kelyapman deb aytib qo'ygandim yeah. lekin <laughs> assalomu alaykum hozorichm yaxshimisiz sog'ilgringiz yaxshimimin yaxshisiz bu sizga qtorar kameralar bilan bu sizga kamilocka taqib turadi xonzoda do'stivani oldiga keldik mana bu sizga sovg'a voy sovg'alar ham judayam foydali narsalar yuzlaringizga такой o'zi nima deydi muxlislarim ko'rib ko'pchiliklari shu kampir o'ynaverib yuziga tirish tushib ketadi shu qizni deyisyotn qilamanuy zo'r lekin turmushga chiqmagan xonzoda lekin man turmushga chiqmasdim bunaqa uyim bo'lsa bu hamma hovli sizlarniki ha bizaniki u bu yerda shu vaynlarimni oladigan o'sha mashhur hovli qoyil lekin lekin bunaqa ko'rinmaydida vaynlariizda endi man ko'proq uy зdaniyasini ko'rsatmayman mana bu yerda malikalardek tushsangiz bo'lar ekanda ikkinchi etajda malikalarn osmon ham boshqacha turibdimi sizlarda sizni hamma vaynchi sifatida aktrisa sifatida xonanda sifatida taniydi bloger sifatida lekin kamdan kam odam biladi siz dars bersgansiz ingliz tilidan besh yil besh <laughs> yil xonzoda do'stova besh yil ingliz tilidan dars bergan ielts bor ielts bor nechi voy yetti yarim ancha yil bo'lib ketdi yetti yarim endi yetti yarim bu ham o'sha payt olish bundan ha o'sha payt qiyin edi lekin ancha yil bo'lib ketdi hozir bilmayman besh yarimi olsam ham katta gap besh yil dars de bergansiz besh yildas qayerda dars bergansiz a bu xonada dars berganman bu xonani adam manga o'zi учебный центр qilib bergan edilar uyimni katta doskalar bilan o'quvchilarim mahallaku rosa o'quvchilarim ko'p edi de. demak xonzoda do'stova ko'p kitob o'qiydi ha ko'p kitob o'qiyman va til o'rganishga yaxshi koan chet elga borganmisiz chet elga jo'natmaganlar adam o'qishga kirganman 5 <laughs> ta davlatga kirganman jo'natmaganlar 5 ta davlatga o'qishga kirgansiz hmm. lekin jo'natishmagan yo'q endi bitta qiz bo'lganim uchun jo'natmaganlar qizlar. Yig'laganmisiz? jahl qilib O'zbekistonda o'qimayman deganma singapurga kirganman o'qimayman degan o'zbekistonda jo'natmaysizlarmi bo'ldi o'qimayman deb turib olganman suhbatimiz zo'r o'tadi sababi Juda ham o'qimishli insonni oldida ekanlik ketdik aizlarim sizlar anomal sovuqda sov issiqlikka chidamlimi svetlar bo'lmaganda bizada теплый пол o'chib qoldi batareyalar o'chib qoladiku o'shanda bitta xonada jon saqladik hammamiz rostdan sizham bitta xonada ikki uch kun lekin o'tib ketdi chunki теплый пол ishlamadi ishlamadi ha o'shaning uchun an bu betonmi bilmaysiz nimadan qurilgan manga kofe damlab berishdi rahmat ajoyib man hozir uyizni ko'ryapmanda ochiqchasiga aytamandi siz blogerlikni pul uchun boshlamagansizu manimcha yo'q yo'q pul uchun boshlamaganman chunki alhamdulillah hamma sharoitim o'zimga yetarli rostdan pulga muhtojlik bo'lib boshlamaganman no, uh, ну ko'z ko'z qilib maqtanishni ham to'g'risi yoqtirmayman ko'p <hazı> lekin biz ko'ndirdik sizni ozgina ha, kondi. bo'lsa ham uyigizni ko'rsatishga bu yer zalmi yo'q -yo buyoq ho'l bu yerda mana uh, ba'zida juda yam um, shoshilinch mehmonlar bo'lib qoladiku o'sha paytda bu buyoqqa o'tkazamiz shu ozgina shirinlik shokolad kofelar bilan adamni to'yiga yetgani kelishadi o'sha paytda e, i uh, majlis joy bu tarbiyaviy soat o'tadigan adam tarbiyaviy soat o'tadilar bu yerda bizaga gap eshitadigan joyim gap eshitadigan joyim bu yo. lekin xonzoda erga tegishi o'ylab ko'ring sharoit sharoit zo'r ekan mana shu bo'zni oqlab ketaman de, opa bu oq bo'zlar nimaga solingan ko'p vaynlarimda ko'rsa ham odamlar so'rashadi so'rashadida nimaga anaqa bo'z solib qo'yasizlar deb mani onam juda ham ozoda ayol masalan kimdirlar haftada 1 marta 2 marta генеральный уборка qilsa mani onam har kuni 2 mahal генеральный uborка qiladi chan topolmaysiz o'shanig uchun vaynda ham shunaqa ayolar ma o'zimi onamni olib hqqaman mana bunaqa qilib ko'railar changlarni o'shaning uchun gilam kir bo'lib ketmasin deb solib qo'yganlar bu yaxshi man ay to'gi onajon iltimos ergerga tegib ketgunimgacha bir marta oyog'im gilam bossin deyan to'yingdan keyin olaman deydilar bu endi buyoq kelinoyim bilan akamni xonasi zali bu xona endi kiyinish xonamiz kiyimlarimiz turadi гarderobnыйy garderoбный joy ha bu yog' esa mani xonam ijod qilasiz wow, wow, hmm, bu yerda uh, <laughs> ha hmm, man, bu yerda <laughs> ijod qilaman voy bu xona ham вооshе kattaku mana mana shu yerda o'tirib kechqurun montaj qilaman vaynlarimni shu yerda o'tirib qilmasam boshqa joyda qila olmayman montaj ha demak shu yerda ilhom keladi sizga ilhom keladi bu санузел o'zingizniki shaxsan o'zimniki shaxsan past lekin ancha pastga tushilar ekana podvalda bu yoq mana bu ijodxona arazlamang jonim siz arazlama o'zim o'sma qo'yay shu qoshingizga yurak tuyg'ularim aytaman sizga faqat jonim mendan arazlamang arazlamang jonim siz arazlamang o'zim o'sma qo'yay shu qoshingizga yurak tuyg'ularim aytaman sizga faqat chanim mendan naraslama bu esa тренажерный zалim voy zo'r ekana bizada oilada hamma трeнiroвкa qiladi smang bu hamma bizada mushuk bor biza mushuk boqamiz onam to'g'rirog'i boqadi mani mushugimni pasporti bor <laughs> do'stova lilixon odamdan yaxshi yashaydi man sizga aytaymi maxsus медсестра mushuk bo'lgim kelib qoldi deosiz O'zining medsestrasi bor har 6 oyda peрика oladi emlash əm, uchun oladi undan tashqari tirnoqlarini maxsus doktor kelib olib ketadi xonimcha uyoqatini ovqatini faqat o'sha maxsus kashasi bor qimmat kukuruz bir kunda ikki mahal lahm go'sht qurt bosib ketmasligi uchun dori darmonlar adamni plastikdagi uch yarim million to'rt million oyligi shu mushukka ketadi demak onangizlarda ikkita farzand tashqari uchinchi farzandham bor endi bu narsaga yaxshi emas bunaqa qilmang deb ko'p onamga aytganmiz mushu bu yaxshi yo'q a ko'p o'ta mehr berib yubormang bunaqa rasxod qilmang bitta mushuk uchun deb biz boshida tergadik bilasizmi biz akam ham man ham adam ham ko'chaga chiqib ketamiz ish bilan uyda onamn o'zi qol mehribon onam qayerga borsa ketidan yuraveradi qayridir og'rib qolsa o'sha <chat> yerga borib yotib oladi juda mehribon onamga onam deb o'ylasa kerak balki to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri shunaqa biza hozir oshxonadamiz va bu o'sha taniqli joy hoshimjon akani onalari ayollari o'tiradigan joy manga xonzora aytdi bizga ovqatlarni tayyorlab qo'yibdilar man juda xursand bo'ldim kamdan kam o'zi bilasizlar ovqatga xursand bo'ladigan qizman barchaga assalomu alaykum biza kelib bo'ldik bugun bu mana suhbatdoshimiz xonzoda do'stova ko'pincha blogerlar bunaqa uyda yashamaydida xonzoda to'g'risi bunaqa yaxshi uyda zo'r hovlida yashamaydi man o'ylardim arendaga olib xonzoda syomka qiladi deb o'ylardim avvalambor assalomu alaykum mani tomosha qilib turgan aziz kuzatuvchilar tomoshabinlar kelganinglar uchun rahmat xush kelibsizlar bilasizmi o'zimni uyim manga qulayroq syomka <laughs> qilgani chunki boshqa birovni uyiga borib syomka qilsam bo'ladi oldin endi berishmasdi endi hozir <laughs> hamma chaqiradi mani uyimga kelib syomka qiling deb lekin tinchini buzaman shovqin bo'lishi mumkin ham erkin ishlayolmayman o'zimni uyim kattagina shuning uchun nechchi yildan beri yashaysizlar bu uyda bu yerga ko'chib chiqqanimizga xudo xohlasa to'qqiz yil bo'lyapti hovliga ko'chganimizga bundan hovlimizga bir besh yuz metr uzoqroqda domda yashaganmiz o'sha yerda tug'ilib katta bo'lganman shu yerni o'zida shu mahallada to'qqiz yil bu yerda remonт o'zinglar qilganmisizlar quruq yer bo'lgan bu joylar to'g'risini aytsam axlat bosgan joy bo'lganda adam quruq yer olib axlatlarni endi bilasizmi yerni tagidan shunaqa musorlar chiqqan Çıkkan, deyimi, <laughs> ya, de, in, odam suvalari chiqqan deymi toba qili yo rosta suyaklar chiqqanmi itni suyalari chiqqanda kuchuklarni mushuklarni hayvonlarni odam suvagini bilasiz kuchuk mushuklarni suvyaklarini tashlandiq oy tashlandiqroq joy bo'lgan lekin gullatib yashnatib mana hozir ko'rdigiz ko'chada xulganzda mushu kuchuklarni ovozini eshitmaysizmi yo'q eshitmayman lekin man qo'rqmayman unaqa narsalardan yo'q yo'q shu kalima qaytarib yuramiz tahorat topib adangizlar bilan o'zinglar qurganmisizlar yo, yo ishchilar olib <laughs> <laughs> adamni o'zlari noldan qurganlar bur yerini olib endi man kichkinaroq biza shu litseyda o'qib yurardim o'zlari mehnat qilganlar bilasizmi bu uy haqiqiy peshona teriga haqiqiy o'sha adamni to'ylardan topgan pullariga qurilgan yani, endi bizani adam halol luqma bilan katta qilganlar baribir o'sha torlarini tiring qilib shu uylarni qurganlar adezlan juda ham yaxshi ko'rib eshitamiz lekin baribir yana ma'lumot berib o'tsangiz adezlar <laughs> haqida mana endi bemalol gapirsam bo'ladi kimni farzandiligimni chunki xonzoda do'stova bo'lgunimgacha man kimni farzandiman umuman yashirib keldim nimaga sababi adam avvalo bu narsani xohlamadilar va hmm. o'zim ham xohlamadim nimaga chunki a bu palonchini qiziku adasini nomi bilan adasini orqasidan bu chiqvatti adasini nomi bilan ko'tarilib oldi degan so'zni adam ham yoqtirmasdilar men ham yoqtirmasdim adam xonanda oilamizda faqat aktyor aktrisa yola adam xonanda asliddin do'stov qo'shiqchi adam shu qo'shiqchini man bittayu bitta kichkina qizlariman lekin man o'ylamagandim ular o'zlari qo'llari bilan uy solganlar deb o'ylamagandim yo'q o'zlari chunki biz o'ylaymiz baribir to'ydan pul yaxshi tushadi unaqa mehnat qilmasa kerak san'atkorlar deb o'ylaydi ko'pincha odamlar bu gap bor gap bor gap lekin siz demak katta bo'lganingizda a o'zlari mehnat qilganlarini ko'rib katta bo'libsizda shunaqa endi adam bilmadim juda ham barakali insonlarda juda juda barakali chunki adamni qashqadaryoda ota onalari qarindoshlari ota onalariga ham juda yam zo'r uxod qiladilar ularni ham qo'yib qo'ymaydilar tezda xabar oladilar ro'zg'orlaridan undan tashqari biza biza katta ro'zg'or biza oilada to'rt kishi bo'lganimiz bilan bilasizmi indira opa otam onam akamman on man to'rt kishimiz oilada endi hozir ko'payishganmiz kelinay jiyanim adamni bilasizmi o'ntalab yigirmatalab shogirdda yashagan uyimizda rostdan man esimni ha, taniganimdan beri shu o'g'il bolani ichida katta bo'lganman nimaga adamni shogirdlari domda yashaganimizda ham shogirdlari yashardi mana hozir ham bitta shogirdlari shu yerda yuribdi bizanikida turib institutlarda o'qishgan shu yerdan birga qatnardik institutlarga uh, nima uh, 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 deydi uylanib alohida chiqib ketgungacha hammasi shu bizani uyimizda yashashgan hech qanaqa arenda to'la bir nimalar yo'q biza nima yesak o'shani yeyilgan nima ichsak shuni ichilgan bizaga nima kiysak ular ham shunaqa kiyib yashashgan yaxshilik qaytib kelyaptimi rahmat deb aytishyaptimi lekin mani ota onam qaytishi uchun yaxshilik qilishmaydi hech qachon beminnat beminnat qilishadi o'shaning uchun mana ba'zida kerak bo'lsa nechtasi adamni ustidan yozganlari ham bo'lgan uyimizna non tuzimizni yeb aga chiqib bitta ikkita shogirdlari bo'lganda yozib bergan shu darajada bo'lgan ko'ngillari juda ranjiganda o'sha vaziyatda ham adam shu gapni aytardilar xudo bilsin xudodan qaytsin mayli qo'yaverlaring deb qo'yardilarda de. o'shaning uchun bu, çün... bu vaziyat ko'p ko'p hozir takrorlanyapti ko'pchilikda ko'pchilik yaxshilik qilsa yaxshiligiga qandaydir mayli yaxshilik qaytmasin ma qaytma yomoham q yomoni ham qaytmasin deysiz lekin hattoki mana aytganingizdek yomonlik qaytyapti bu sizga qay darajada ta'sir qilgan undan keyin masalan xonzoda katta bo'lgandan keyin yaxshilik qilishdan qo'rqib qolmaganmikan xonzoda shu insonlarni farzandidek burniga suv kirmaydi xonzodani baribir yaxshilik qiladi bilasizmi man уже shunaqa психологический o'zimni tayyorlab bo'lganman man yaxshilikka qaytish uchun qilmayman и yaxshilik hozir man bitta narsa aytaman kim mendan yordam so'rasa iltimos shu yaxshiligimni qilyapmana qaytarma lekin yomonlik qilma manga deyman ko'pchiligi ko'pchilik eshitgisi kelgan gaplar aslida chunki hozirgi aytyopman hozirgi kunda ko'p takrorlayapti va yaxshi insonlar ham yaxshilik qilishdan qo'rqib qolyapti bo'lmasa yaxshilar yanada ko'proq insonlarga yordam bera oladi yordam bera oladi xonzoda hamma biladi ham xonandasiz aktrisasiz o'sha hamma biladigan institutda ta'lim olgansiz o'sha qattiq qo'l ustozlarda hamdoim so'ragim keladi bizani san'at institutimizdan rostdan ham foyda bormi rostdan ham o'rgatishadimi u yerda chunki sizlarni kechmadi yettigacha sakkizgacha olib qolishadi bor domlalarimni yuz foiz e, manga yordami tegdi o'qitgan e, o'gitlari yo'nalishlari manga yuz foiz hatto mana rech gapirish obrazdan obrazga o'tishlar переходlar vaynda boshlanish kulminatsiya yakunlar har bitta so'zni termin ustida ishlash bu hammasi institutda o'qigan ta'limim keyin man aytaman xonzoda m o'g'il bola bo'lganda o'g'il bola o'sha man ko'rganimda man bilaman bunaqa erkaklarni oilasidagi qaynona bo'lganda o'sha qaynona tabiiy institutda tabi. mana oddiy переход o'tiris zo'r chiqyapti man bilaman bobur mansurov ham o'qigan hmm. to'g'rimi unda ham xuddi shunaqa shunaqa lekin man man aniq ko'ryapman o'qigan blogerlarni farqi bilinyapti manimchan hmm. taomiy deganlar borda mayli endi kim tan olsa kim tan olmasa meni xalq tan olsa bo'ldi Qolganlarning fikri qiziq emas shu bizani xalqimizdachi mana muxlis tan oladi o'zimiz bilan ishlaydiganlar har doim ham tan olmas ekanda choy quyib bering shu joyiga hozir o'ynayotgan vayaningizda bu oilada farzand tug'iladimi o'sha qizchani o'ynab berasizmi bu oilada farzand tug'ilishi mumkin faqat hali bo'yim anaqa bo'lmaydi to'g'ri kelmay qoladida lekin ijroni shu darajada kuchli qilib bersangiz balki o'xshab ketar ha balkim o'xshab ketar qoyil qoldim mana hozir hozirriir odamlar ko'ryapti bilyapti xonzoda o'zini o'zi yararkan baribir mana shu yangi yo'nalish bo'yicha и man bilaman sevimli tvga kelganingizda bu qarorga kelishim qiyin bo'lgandi aib bergansiz uyda ham ancha kurash bo'lgan ekan hozoda chunki sizni uydagilaringiz ham qo'shiqchi bo'lishingizni kutganmi yo'q mani uydagilarim umuman san'at sohasida ketishimni xohlashmagan chunki juda qiynalishgan oldi endi bu ochiqchasiga aytish kerak ayol kishiga ya'ni qiz bolaga san'at sohasida yurish baribir qiyin va mani otam san'atkor bo'lgani uchun adam baribir o'zlarini nomlariga r yetishni xohlamaganlar baribir erkak kishi adam juda oriyatli insonlar mani man bilan juda ko'p anaqa qilardilar suhbat davomida mani yuzimni yerga qaratma man sanga ishonaman man sanga ishonaman qizim lekin odamlarni gap so'zi yomonda derdilarda shu baribir cho'chib turardilar qo'shiqchi bo'lsam baribir to'yga chiqish kerak o'shaning uchun u narsaga ham qarshilik bildiradi aktrisa bo'lsam qizing aktrisalik qilib yuribdi degan nom juda xohlamasdilar man bilasizmi qancha to'siqlardan qancha kurashlardan avvalambor oilangiz sizni подdeржка qilmasa bu eng og'riqli atrofni qo'yib turing sizni oilangiz sizga поддержка bermasa bu juda og'riqli o'sha payt sovchilar kelmasmidi kelardi kelardi elyo'q derdigizmi yo'q derdim va shunaqa qarshilik qilardim qarshilik qilardim adam aytardilar buning xarakteri yomon onasi man hozir buni nima deydi urishib bittasiga berib yuboraman ertaga baribir voy qo'rqaman buningni hayotiga aralashgani ham deb qolardilard juda qaysar qiz edimda baribir o'shaning uchun mana shuncha наоборот yaxshi bo'lgan ekan deyman agar manga voyla berganda bunaqa darajada bo'lmasddim balki albatta chunki siz man sizni biron marta kalta kiyganingizni ko'rmadim yoki ochiq sochiq bulgarni kiyganingizni ko'rmadim yo'nalishingiz ijodingizni ham judayam to'g'ri olib boryapsiz va aslida bunaqa ijodkorlar kerak agar shunaqa yaxshi insonlar ijodni tanlamasa kim qoladi u yerda hmm. va biza kimdan o'rnik olamiz hmm. odamni baribir missiyasi bo'lar bo'larkanda hayotda balki aynan xonzoda o'zi shu missiyasini his qilgandir man hali jamiyatda foydam tegadi odamlarga yordam bera olaman degan narsa bor chunki hamma vaynda ham u narsa yo'q hmm. siz u narsaga qanaqa qilib keldingiz qanaqa qilib yo'nalishingizni to'g'ri tanlay oldingiz bu yana baribir o'sha oilangizga taqaladida indira opa chunki mani avlodim san'atkorlar oilasi mani nafaqat otam balki mani onamni adalari dodam xalq hofizi o'zbekiston xalq hofizi mahmudjon yo'ldoshev juda katta maqomchi nechtalab shogirdlari bor mani otam san'atkor otamni otalari qashqadaryoda san'atkor baribir uh... qiz bola u oiladan nima erkak kishini sindiradigan baribir qiz bola bo'ladida o'shaning uchun mani orqamdan yomon nom kelishini men oilamga xohlamayman shuin shularni yetti o'lchab bir kesib ko'p qarshiliklarga qaramasdan nima deydi negativ bo'lmasdan odamlar chiroyli o'zi uchun ibrat oladigan o'zi uchun mazza qilib ma'naviy ozuqu oladigan yo'nalish tanlashim kerak edida shuning uchun to'xta dedim boshida de o'rtoqlarim bitta ikkita o'rtoqlarim bilan ham qilib ko'rdim o'g'il bola bilan ham qilib ko'rdim qarasam yaxshi yemadi emas yeb ketdi lekin baribir nimadir yetishmayotuvdida manga man haqiqiy xonzodani ichimdagi olovni ochib beradigan narsa o'qigan xonzodani shuncha bilimi bor xonzodani ular o ochib berdid keyin nima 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 mani ichimni talantimni ichimda yonib turgan narsani qanaqa ko'rsatishim mumkin degan narsa bilan keyin shu qarorga kelganman ota onani yuzini yerga qaratmagan holda qanaqa qilib ko'rsatishi mumkin bu zo'r savol ha, ha. o'g'il bola bilan ham birga vayn olishimga manga qarshilik bildirishgand o'shanga qoyil qoldim eshitib man qoyil qoldim turmush o'rtog'ingiz juda ham xursand bo'ladilar xudo xohlasa hattoki o'g'il bola bilan qo'l ushlamagan holda ham olishga ruxsat bermas ekan sizga yo'q umuman bitta hmm. o'shang hmm. uchun şey, hoshimjon akani o'ziz o'ynaapsiz o'zim o'ynayapmandaerta <laughs> <et, ha. laughs> o'sha narsaga bosishda qarshilik masalan undan oldin bitta ikkita kino seriallarda o'ynaganman balkim turmush o'rtog'im yigitim bo'lsa подружка qilgandirma boshqa qilgandirmi masalan uni adam ko'rgan ko'rmay qolgan joyi bitta ikkita chiqqan kinolarimda o'sha bitta ikkita yomon qiz rolini o'ynaganimda juda qattiq ranjigan odam mandanda shunaqa situatsiyalardan o'tganman endi institutda baribir o'rgatishadi hamma rolni o'ynashing kerak deb o'rgatishadi ro'l tanlama deydi bilasizmi rol tanlashga bizlarni aktrisa haqqimiz yo'q lekin bariir o'rgatishgan oshanig uchun o'ynagansiz albatta lekin baribir o'zbekmizda o'zbek ekanmiz yo'q yaxshi keyin to'g'ri qarorga keldingiz deb o'ylayman shu hoshimjon aka man kuzatdimda ular xiyonat qilar ekanda ayollarga to'g'rimi voy rosa yo'q д o'sha o'shani ko'rsatishga qo'rqmaysizmi lekin bilasizmi симпатичный u o'zida shunaqa e bo'ylaydi manimcha qizlarni вообще любимчик bo'lib ketdi ayollarni любимчики bo'lib ketdi nimaga ochiqchasiga ko'rsatyapsiz ha endi bilasizmi u yerda hamma biladiki bu ayol kishi erkak kishini rolini o'ynayapti biladi baribir yo' lekin baribir bo'rtirilgan bu bo'rttirilgan narsada baribir ham bilasizmi indira opa bor shunaqa bolalar yuz foiz man hayron qolganim o'shani qo'rqmasdan ko'rsatishingizga endi vayvay deydiganlar bo'lishi mumkin tan olinglar xotininglar bor lekin boshqasini jonim asalim deysizlar shunaqa bolalar bor shu haqiqatni olib chiqqaningizga hammaga yoqdida tushundingizmi xotini hamshi ora ora chorada bilib qolyapti sezib qolyapti o'shanga mazza qilyapman chunki bu haqiqat haqiqatni ko'rsang mazza qilasan blogerlarga kollaboratsiya kerak va siz viloyatda kelinlar bilan kollaboratsiya qildingiz keyin birdaniga yo'o'lib ketdingiz man o'yladim nima sabab ekan kimdir sizlarni urushtirib qo'ydimi nimaga yo' ketdingiz zo'r chiqyotganiar u ham zo'r chunki mani auditoriyam shunday o'tdi bu yoqqa iboli hayoli qizlar endi o'zlari manga bilasizmi yordam so'rab kelishdi qizlar поддержка qiling xonzoda deb begina emas o'zimizni ancha yildan beri tanishgan tanigan qizlarim bo'lgani uchun man yordam berdim xolis man hech qachon aldamayman bir tiyin pulini olganim yo'q qizlarni m chunki manga kerak emas ular shunaqa sharoitda edi pul bera olmaydigan sharoitda lekin olish kerak ekan bilasizmi ko'proq minnatdor bo'ladikeyin <laughs> <laughs> yo'q keyin mayli dedim endi vaynlarda jinni ham biladi ovoz menikiku hamma hamma eshitdi ovozingizni chunki man to'g'ri ularga нapravleniya berganman kelinglar sizlarni o'sha zo'r yo'nalish chiqdi vodiy voha toshkent hech kim qilmagan ish hech kim qilmagan ish edi o'sha bilasizmi birinchi marta o'shalarda ko'rdim 'shu narsani bu mandan o'g'irladi u mandan o'g'irladi o'shanga so'ragim keldi xonzoda bu kimdan nimadir o'g'irlab ijod qilyaptimi man hech qachon hech kimni o'g'irlamaganman lekin bitta narsani tan olaman boshida o'sha eng boshda vaynni boshlaganimda ruslarning bitta bloger bloger debmanfu ruslarning bitta vayni bordi, mashinada er xotin o'tirsa tush tush xotinim kelyapti xotinim hat, kelyapti desa mashinadan tushib ketadi ketadidea ularni man boshida tushunmaganman tushunmaganmanda vayn nima bo'ladi qanaqa bo'ladi deb ko'rganman vayn shunaqa bo'ladi desa qilib ko'raylikchi deb turib o'shani o'g'irlaganman lekin tan olaman lekin chellenj degan narsa ham borda chellenjni qaytarish degan narsa bor u o'g'irlashga kirmaydi ko'p ko'pchiliklar mani blogerlar endi men hozir ismini eslyolmayman juda ko'pchilik blogerlar yozadi manga Hmm. ruxsat ham so'raydi mana shunigizni oldim qarshilik qilmaysizmi hattokichi o'zgartirish ham qilmaydida bir xil qilib chiqishadi ovozimgacha hatto ovozimni ustiga man hech ham qarshiligim yo'q qilaverisin bemalol eshitdim xon saroydan hattoki taklif tushibdi uy olgansiz sir bo'lmsa nechi xonalik va nimaga uyda emasmiz hozir <laughs> sir emas bir xonali uy berishgan manga kontrakt asosida olganman bu narsani berkitish kerak emas Uh, ko'p blogerlar bilan kontrakt asosida ishlashadi xonsaroy juda ko'p qulayliklar yaratyapti hozir nimaga um. bo'lmasa uh, xonsaroy mediaga bormadingiz xonsaroy mediaga uh, man man taklif qilinmadim o'tga man taklif qilinmagan joyda burnimni suqib yurmayman hmm. ya'ni sizda kontraktingiz bor hmm. man xonsaroyni o'zi bilan kontraktim bor uy uy kontraktim bor man unga ishlab berishim kerak u yaxshi hali tugamadi yo'q hali bor manimcha shu sakkiz oymi bir yilmi qoldi yo'q manicha sakkiz oy qoldi qaysi tomondan uy olyapsiz uch qahramondan olganman u ikki ming yunusobod yunusobod ikki ming yigirma to'rt oxiri bilan bitsa kerak u keyin yashaysizmi xudo xohlasa nasib bo'lsa yashayman shu uydan chiqib ketasizmi shu uydan chiqib ketaman manimcha men bunaqa uyda yashaganimda turmushga ham chiqmasmii turmushga qachon chiqamiz xudo xohlasa turmushga xudo xohlasa bilmadim balki bu yildir bo'lajak turmush o'rtog'i qanaqa bo'lishi kerak endi hammaga o'xshab an gairan iymonli e'tiqodli deb boshlab qolaymi bilmadim ey mujik bo'lsin bo'ldi hoshimjon aka bo'mazi hoshimjon hoshimjon bo'lsa ham mayli o'zim uddalab olaman deymi o'zim yo'lga solib olaman desam turmush qurgan keyin lekin ijod xudo xohlasa tushunadigan inson bo'lsa end noto'g'ri yomon ijod emasku buk yo'q man aynan xiyonatni kechirmayman farzandingiz uchun endi bilasizmi ot aylanib qozig'ini topadi deb baribir agar mandan voz kechib ketgan inson bo'lsa ancha yillar yo'q bo'lib ketsa man u narsani nimaga qiin yo'q masalan ko'p erkak kishi bilamiz baribir biologik nazardan nazardanaynib oladi deysiz ha biolog sifatida aytaman u bechora o'zi aybdor bo'lmaydi man tushunaman bu narsani biolog sifatida tushunaman shu bitta adashib xiyonat qilib qo'ysa bilib qolsangiz kechirasizmi lekin siz bilan farzandingiz bilan siz bilan bilib qolsammi Leki <gülüyor> <gülüyor> <Değil mi? gülüyor> lekin shunaqa pushaymon yedirib xiyonat qilganiga afsuslantirib afsuslantiribdeym lekin kinoyim bo'lmasin yo'q man olloh kechirgan banda biza kim bo'libmiz zo'r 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 ko'pchilik aytadi olmayman deydi sevganidan tushunaman u ayollarni sevganlar sevgan ayol kechirishi juda qiyin lekin baribir maslahat beraman mana shu narsani o'ylab kechirish kerak o'zi ham baxtli bo'ladi lekin endi ayol kishini ko'proq nima deydi erkak kishi xiyonat откровенно xiyonat qilib ketish ayol kishiga ko'proq bog'liqda o'sha zo'r ayoli borlar ham xiyonat qilmaydi deb o'ylaysizmi zo'r ayoli borlar ham man aytaman masalan mani chiroyli eriga уход qilib o'sha ovqatini vaqtida berib порядочный bo'lsa chiroylikina bo'lsa xiyonat qilsa u odam emas ekan ko'rnamay bo'ladi u miyasini yemasa sizni masalan turmush o'rtog'ingiz ishdan ketish kelsa har doim kutib olishga tayyormisiz kulib tayyorman nimaga kayfiyatingiz bo'lmagan kuni ham kayfiyatim bo'lmagan kuni ham albatta ayol kishi endi baribir turmush o'rtog'i har qanaqa vaziyatda u ham balkim nervi buzilib kelardi uyga kelsa xotinim ma deb tursa bo'lmaydida undi ko'ngli qolib ketadida shundan shuni orqasidan ayolidan nima deb o'ylaysiz omadli erkak kishini orqasida ayol kishi turadimi albatta yuz foiz baraka ayol kishiga bog'liq agar u ayol uh, baribir barakali boshqacha tarbiyali oqil ayol bo'lsachi erini ishlari yurishib ketadi deb o'ylayman a ya'ni ta'sir qiladi albatta ta'sir qiladi eri turmush o'rtog'i baribir shunaqa barakali ayol kayfiyati boshqacha yuradi ishlari o'xshab ketadi aziz az qarang bitta o'ziz ijod qilasiz dugonalariniz yo'qmi dugonalarim bor siz foyda uchun do'st bo'la olasizmi yo'q yo'q hech qachon mana shu xarakter manda yo'q bilasizmi juda mana shu narsadan nima deydi sezsam ham achinaman chunki man mani atrofimda borde mana foydasi uchun endi hozir paydo bo'lib qolayotgan insonlar endi <trucks> <aty ride> sizni <surik feet> eslab qolishdi xonzoda <automaticenta> bor ediku deb undan foydalanish kerak buni orqasidan foyda ko'raman deb sezasizmi shunaqalarni sezib turaman yuz foiz sezaman sezsam ham lekin bildirmayman yordam beraman ko'plariga bilsam ham lekin bilib turasiz o'shani bilaman chunki keyn mayli bilsam ham yordam qiliyg manga xudodan qaytadi baribir lekin qaytadi xudodan bilasizmi albatta albatta man endi yaqinda bildim bu narsalarni masalan hozir sizdan qaytyapti siz yo'q demadingiz bo'lmasa juda ko'p qizlar bilan ishlaganman hattoki ular orasida rad javobini berganlar bor lekin siz yo'q demadigiz man hattoki hayron qoldim shunaqa yaxshi qiz ekan va yana hayron qolganim bugun lavzingizni ushlab biza keldik ko'pchilik lavzi hozir ushlamayapti xonzoda kimdan o'rgangan lafz ushlashni haqqoniylikni adolatni bunaqa qizlar kam man bilmayman shu oilamga bog'liqda lekin sal kechikib yuradigan odatim bor mani lavzimda turishim adamdan o'tgan adam juda lafzli insonlar onam ham erka shoda ayol ota onamdan o'tgan bu narsa baribir manga mana qanchalik muhim agar masalan ota bilan katta bo'lgan qizni otasiz katta bo'lgan qizni farqi bormi farqi bor baribir otasiz qiz baribir qanaqadir yelkasi qisiqroq bo'ladida xohlaydi otani his qilgisi keladi bilasizmi nimadir bo'lib qolsa ham baribir adam boru deb qo'yasizda lekin otasiz qizlar kimim bor deya oladi o'zi kurashishi kerak tushunyapsizmi o'zi hayotda ona, onam boru deb chunki onasi ham ojiza ayolda nabarot egi man erkak irke... shuncha ko'p otasiz qizlar bilasizmi erkaklashib qoladi ular ko'p narsani bo'yniga mas'uliyatni bo'yniga oladida hayotda erkak bo'lib qoladi ular bir kuni shunaqa vaziyat bo'ldi qachon hmm. bir yil u buyog'ida bu syomkaga borishim kerak edi serialda o'ynab yurgundim endi shu darajada qat qattiq kasal bo'lib qoldim o'ta qattiq kasal bo'lib qoldimda o'sha paytda sha koronavirus tarqab yurgan momentlar edi to'ylar yo'q h narsa oilamiz katta o'sha vaziyatdan karantindan adam bizani olib chiqib ketyoptilar telefon bo'ladi adam quruq tor bilan pul topib keladilarda tron qiladilar topib keladilar shunaqa qilib karantindan olib chiqib ketganlarda hech qaysi birimiz ishlamaymiz man ora chorada syomkaga chiqardim moshnani o'zi kanal moshinasi kelib olib ketib olib kelib yurardi syomkga juda qattiq kasal bo'lib qoldim o'sha vaziyatda endi dorilar ham falon pul juda qimmat edi o'sha payt o'shanda man shunchaki hammaga ish uchun kerakligini his qilganman ota onamga man kerakligimni his qilganmanda o'rnimdan turyapman shunaqa yiqilib tushyapmanma onamchi mana shunday kechasi bilan qarab o'tirib chiqqanlarda yonimda yotganlar yani, ana oqxo'rda bor bilasizmi kasal xo'rda bor o'shanaqalar qilib berib adam yo'q bunga go'sht yedirish kerak jigar yedirish kerak deb adam chiqib пешhком mashinada emas qossobxonaga ya'ni go'shtxonaga borib jigarlar go'shtlar olib kelib o'zlari qovurib ustiga piyozlar jizzalar bilan olib chiqib ye qizim deb tepamda shuni yig'lab yuborganman man haqiqiy mehr ota onamni mani atrofimda girdi kapalak bo'lyaptida ota ona keyin aytganman ota ona bolam bolam deyaverarekanda biza turmushga chiqib ketib oilali bo'lib biza farzandli bo'lib mehrimizni bolaga berib ketar ekanmiz lekin <imitation> ota ona <imitation> bolam bolam derda man <imitation> shu vaziyatda juda yam man o'shanda bilganman kimga kerakligimni albatta lekin turmushga chiqqandan keyin bizada ko'pincha bir oyda bir marta faqat ota onani ko'rishga ruxsat berishadi siz bunga qanaqa qaraysiz siz rozi bo'lasizmi agar sizga shunaqa tahdid qo'yishsa bir oyda bir marta borasan ota onangni ko'rgani o'sha kasalligingizni sizga qaragan ota onangiz ota ona iloji bo'lsa qizi tinib tinchib ketsa kelmasa ham shu tinib tinchisa baxtli yashasa bo'ldi deydida kelmasa ham mayli lekin u ota onasiga erkak farzand bo'lsa boshqa qilsa sog'inadida uni unaqa qilish kerak emas ana mana aytaman ota onangnikiga borma ko'rma unaqa qilish bu insonni ishi emas bu u sog'inadi ota onasini tasavvur qiling begona oiladan mutloq begona joyga tushyapti u qiz moslashgungacha baribir ota onasini mehrini hidini sog'inadi ota onani hidi boshqacha bo'ladi to'ppa to'g'ri u narsani hidlab turish kerak farzand unaqa cheklov qo'ymanglar mana kelin manakelin uylanayotganlar mayli tez tez moslashib olgungacha tez tez borib kelib ota onasini hidiga to'yib to'yib olsin u nima deb o'ylaysiz mana onalarimiz mayli kelmasang ham mayli deydi lekin qanchalik sog'inadi ular bildirmaydida battar anai unga anaqa bo'lib ketadi qiziga sog'indim qizim desa yig'labyuboradida u qiz ham shuning uchun bildirmaydi lekin ota ona baribir yuragini yarmini yulib olib chiqib ketadiku albatta bu juda qiyin aslida o'shaning uchun afsuski butun dunyoda o'zini joniga qasd qilayotgan ayollar ko'payib ketgan va avvalambor shu mehr yetishmasligini man o'ylaymanki haqiqatdan turmushga chiqqandan keyin o'sha mehrni yana his qilish uchun ham uyga jo'natish kerak to'g'ri qaynonani mehri ham bo'ladi turmush o'rtoqini ham mehri bo'ladi lekin bir narsani unutmanglar ota onani mehri o'zgacha uni ham his qilib turish uchun albatta kelinni ko'p ko'p jo'natish kerak o'shanda u ham baxtli bo'ladi ota onasi ham xursand bo'ladi sizga agar bir oyda bir marta borasan desa rozi bo'lasizmi bir oyda bir marta borasan desa yo'q man bu narsaga rozi bo'lmasdim o'zi agar bunaqa условия qo'yadigan bo'lsa demak inson inson emasa unaqa inson lekin o'zi nimaga atigi bir oyda bir marta qo'yib yuborishadi nimaga boshqa payt onasini ko'rishga ruxsat yo'q bilmayman nimaga ota onaga ko'rishga cheklov qo'yib qo'yib qamoq qamoqxonaga olib kelganday olib kelish kerak qiz bolani bilasizmi bu noto'g'ri narsa man masalan erkak kishi sifatida ham ular tomon bo'lib ham aytishim mumkin manimcha ular qo'rqishadi onasiga gap o'rgatadi aynitadi deb qo'rqisa kerak to'g'ri shu narsa shunaqa ayollar ham bor lekin qizi kelsa aynitib yuboradi bor lekin unaqa qil qaynonangni keyin u xonadondan bu xonadonga bu xonadondan bu xonadonga gap tashib bo'lmaydi o'sha aytyopman ikkita qudalarni bir biriga qarshi qilib qo'yadi er xotin yaxshi bo'lib yashab ketaveradi qudalar teskari bo'lib o'shaning uchun qiz mana bu yerda ikkita o'rtada gap tashish bu вообще yomo arsa demak qudalrni teskari qilib qo'yish ko'proq erkak kishiga emas ayol kishiga ayol kishiga yuz foiz u eri nima ishi bor u ishga ketadi deb ishlab yurgan odam kuyovga nima dahli bor uni u kelinga qiz bolaga bog'liq u narsa uem demak bir xillarni bekorga ham jo'natishmas ekan to'g'rimi ba'zilar bor mana uch to'rt marta ota onasinikiga borib kelgandan keyin aynib qolganini sezyaptiku o'shanda cheklov qo'yishi mumkin ha to'g'ri borib borvsan bu onasiniki qaynona aytadid manga qara o'g'lim bu borib onasinikiga borib borib u gap aylab kelyatti buni sha uchun man aytsam xafa bo'ladi san cheklov qo'y bir oyda bir marta borsin deydida keyin bir soatga borsin deydida qaynonalar keyin demak tangani ikki tomoni bo'lar ekan ar vaziyat har xil agar ayol kishini o'ziga ham bog'liq lekin xohlardim hamma oila yaxshi bo'lishini baribir aytdingiz do'stlarim bor dedingiz yaxshi kunda ham yomon kunda ham do'st bo'lish kerak hozir yaxshi kuningda do'st bo'lib berayotganlar bormi sizga man aytaymi mani og'ir kunimda yonimda e, bo'lmagan man hech kimdan yordam so'ramaganman oldin ham lekin og'ir vaziyatlarimda mani yaqin yurakka yaqin bitta ikkita do'stlarim shunaqa tashlab ketgan tashlab ham qanaqa tashlab ketgan haligi ko'rinmaylik qilib tashlab ketgan bildirib bildirib явно lekin hozirgi vaziyatimda mani yaxshi kunimda ham yomon kunimda ham rahmat juda do'stlarim ko'p boriga shukur man juda yaxshi ko'rgan do'stlarim ko'p lekin endi mani yaxshi yomon kunimda yonimda turib berib keragi yo'q to'g'risini aytaymi manga keragi yo'q mm. yaxshi kuningizda yoninizga kelib oladigan dugonalar endi man kimdir bo'lganimdan keyin paydo bo'lib bir nimalar kerak emasda endi nima kerak bunaqa paydo bo'lib bo'lganingda oldin bo'l to'g'rimi oldin ishongin edi mani man ishonardim xonzod sani zo'r bo'lib ketishingga deyishadid nimaga oldin ishonmagansan deya aydm deyishadi aytdi nimaga oldin ishonmagansan deyman endi kerak emas nimaga xonzoda storislarda umuman yig'lamaydi yo'q qarang o'zi odam man mana shu blogerlarni ko'plariga qoyil qolaman deyman qolamanda manyig'lab chiqaveradida ha juda ko'anlardan boshqa xalqni tashvishi yo'qmi o'zlarini yetarli darajada muammosi bor ularni u bechora o'zi san chalg'iyman deb internetga kirsa u bechoralar xalqda <laughs> <laughs> <halk> yana kirsa u stress kimdir bilan urushgan agressivni narsani qo'yishadi uh, yig'lagan agressivni narsani eri bilan urushib qolganini qo'yishadida shunaqa ситуацsиyяalar bo'ladi nima keragi bor лучше ijodingni ko'rsat chiroyli kontent ko'rsat yaxshi kayfiyatni ko'rsat o'zi xalqqi sani kuzatayotgan insonlarni yetarli darajada muammolari bor ular o'zlarini stressviy uh, nima deydi jarayonlardan o'tib ketishdi <hazim> <ba. hazim> yana nima keragi bor sani yig'laganing nima qiziq to'g'ri to'g'ri sani ering bilan urushib qolganing kimga qiziq bugun urushib qolsang ertaga yarashasan lekin ko'pchilikka qiziqda shu joy qiziqmi ha albatta piar bu narsa aslida hammaga qiziq noto'g'ri piar shuning uchun bilasizmi san'atkorlarni shuning uchun blogerlarni hurmati qolmayapti hurmati yo'q hey bu deydi kecha anuvi bilan urushib yurguvdi bu eri bilan mana bunaqa qilib yuruvdi bu bu deydi erimi deydi cho'rtu bu deydi erini xalq shunaqa deydi erini cho'rt deydi ba'zilarini xalq aytadi demoqchimanda bu u o'zini turmush o'rtog'ini oilasini shunaqa ko'rsatib qo'yyapti xalqqa urushdik yarashdik urushdik ha sal sirli bo'lish kerak o'shanda hmm, okay. sal cho'chib turadi siri bo'ladi uni odam dadil kelib bg bir nimalarni gapira olmaydi yoki har xil gaplarni yoz olmaydi unga oldingi san'atkorlarni bilasizmi indira opa siri bo'lganda to'g'ri lekin ular haqida ma'lumot yo'q edi sirli saqlangan masalan mana hozir ham qo'shiqchi shahzodani aytaylik man ko'pchiliklar hayotini endi bilyapti endi sekin sekin bilyapi juda yam sirli saqlagan mana lola kimga turmushga chiqdi turmush o'rtog'i mana endi ko'rsatdi sirli saqlagan shunaqa sirliroq bo'lishi kerak bloger ham bloger degani hamma yo'g'ini yeayotgani ichayotganini tuletga kirayotganini ham ko'rsatish kerak emasda lekin uy uyblogerlari yo'nalishi ham bo'lishi mumkinda shunaqa endi uy blogerida e u unda mumkin unda mumkin fuod bloger bor uy blogeri bor vayner bor yana qanaqadir um, dizayner blogerskiy yurg'izadigan hmm. anaqalar bor hamma yo'nalishiga qarabda xonzoda nima yana planlar qilmoqchi bormi katta katta rejalari ijoddami ijodda ijodda katta rejalarim ha ko'p juda uh, qo <laughs> <laughs> uh, ko'p faqat etap etap bilan lekin xudo xohlasa erishmaguncha qo'ymayman u yaxshi bo'lajak turmush o'rtog'i bilan qanaqa planlar bo'lajak turmush o'rtog'i bilan inshaalloh har bir qiz baribir turmushga chiqishi kerak baxtli bo'lishi kerak xudo xohlasa xudodan men juda ko'p so'rayman mani tushungan mani yaxshi borimcha qabul qiladigan inson hayotimga bergin olloh deb juda ko'p so'rayman so'raymanmn yaqinda ma'lumot o'qidim oldingi yil har oltinchi qiz yigirma yoshgacha ona bo'libdi juda vohli juda voqli o'shanga agar kimdir masalan yigirma besh yigirma oltida ham hali turmushga chiqmasa bizada juda yam siqishadi jamiyatda siz bunga qanaqa qaraysiz shunaqa qizlarga nima maslahat bera olamiz masalan o'zilarni qiynamanglar dey olamizmi keling ularga ozgina dalda bo'lamiz yoshi katta qizlarni qanaqa tushunishingiz mumkin agar u inson vaqtini o'sha o'tayotgan umrini kerakli narsaga sarflab kelayotgan bo'lsa o'qiyotgan oliy ma'lumotli jamiyatga kerakli shaxs bo'lib yashayotgan bo'lsa faqat yoshi o'tib qolgan bo'lsa bu narsadan siqilmanglar bilimi bo'lsa ham institutga kirolmagan olmagan qizlarci masalan turmushga chiqaolmayapti ham intitutda ham o'qimaydi ko'pchilik uyaladi ularga a maslahat bera <g> olasiz bilasizmi <g> insitutda o'qimasdan turib insitutda o'qiganlardan zo'r ishini topib pul topib yurgan qizlar bor ya'ni baribir bu sinish bu sinish kerak emas institutga olmadim man o'qiy olmadim bo'ldi mani ota onam erga berib yuboradi degan psixologiyani chiqarib yuborish kerak yo'q institutda o'qib jamiyatga bir tiyin foydasi tegmayotgan insonlar ham yo'q emas lekin hech qanaqa oliy ma'lumotli emas diplomi yo'q jamiyatga judayam ko'p foydasi tegayotgan yigit qizlarimiz bor ya'ni nimadir bilan bar shug'ullanish. kerak shug'ullangan ha albatta hech ham uni ruhiyatni cho'ktirish kerak emas наобороt kira olmadimmi? Men shu ishni qilaman deb o'shangacha yetishmagungacha borish kerak chunki bugungi kunda aslida professiyalar kasblar o'zgaryapti hmm. masalan biz bilmagan kasblar ko'payapti bloger kasbini oldin hech kim bilmagan hmm. nutritsiolog kasblar paydo bo'ladi. ung uchun tashmida o'qishing shart emas hozir zamon tez o'zgaryapti <laughs> mutaxassis <laughs> kam <laughs> lekin bilasizmi lekin mana qila oladigan ish yo'nalishi ko'p topsang bo'ldi siqilib o'tirishdan foyda yo'q turmushga chiqolmadim hamma manga gapiryapti umuman siqilmanglar turmushga chiqaolmagan qizlar ha bu chiqa olmagana emas nima deydi olloh har bir insonni jufti bilan yaratib qo'yganda baribir qachondiremas qachondir hamma o'zini juftini topadihecsiiih atrof gapiradi gapiradi atrof end i по любому gapiradi gapirsa eshitaveringlar nimaga gapirish siz ham qaterga borsangiz to'y qachon deyishadi to'y qachon deydi qachon erga tegasiz ah, deydan xudo xohlasa deyman xudo xohlasa kayfiyatingiz tshumi yo'q umuman yo'q yo' yo'q lekin g'alati emasmi hamma joyda faqat shu nahotki boshqa so'raydigan narsa yo'q uh, endi xohlasangiz ham xohlamasangiz ham baribir shuni so'rashadida man buni <laughs> qabul qilib olganman man faqat xudodan so'rayman ichimda xudodan so'raveringlar yaxshi inson uchatgin xudo deb ishonasizm man turmushga chiqib qolganmdan keyin ham mani ko'rganda to'y qachon deyishgan man aytdim bo'ldiku desam voy uzr o'rganib qolibmiz yo'q qarang eng qizig'i turmushga chiqqaningizdan keyin qachon tug'asan deyishadi keyin ketib ulanib ketaveradi to'ppa to'g'ri qachon keyin o'g'ling qachon uylantirasan bo'lib ketadi ularni ketaveradi to'ppa to'g'rilani o'zbekni o'zi qiziq o'zidan so'zi qiziq lekin man hozirgi kunda boya ota haqida bekor gapirmadim endi biza baxtli insonmiz otalarimiz bilan katta bo'lganmiz anavi kuni yig'ladim rostdan yig'ladim bilmadim 30 dan oshgani uchunmi yoshim otasi bor lekin otalik mehrini ko'rsatmayotgan odamlarni ko'rdim juda ko'p shunaqa qizlarni bolalarni taniyman otasi tirik yonida lekin kerakli mehr bermaydi beryopman deb o'ylaydi aslida unaqa emas juda ranjidim yuragim og'rib ketdi o'shanga aytgim keldi mas'uliyat bo'lsa tayyorman deb o'ylasa ota kerak-da. agar mas'uliyatni farzand uchun mas'uliyatni bo'yniga ololmasa nimaga ota bo'lyapti deb yuragim ezilib ketdi ezilib ketdi qanidi shunaqa qizlarni hammasiga yordam bera olsam qanidi hammasiga qanaqadir mehr bera olsam deb o'ylab qoldimda juda yomon narsa ota ota bo'lganda o'sha farzandi uchun qahramon bo'la olishini o'zi his qilishi kerak u qiz bo'lsin xoh o'g'il bo'lsin mani otam man uchun ideal inson mani qahramonim deyishiga u tayyor shunga loyiq otamanmi deyish kerak yoki shunga loyiq onamanmi deyish kerak ona ham ota ham o'sha narsani mas'uliyati his qilgan holatda bo'lishi kerak masalan man ertaga aytaman mani farzandim ertaga turmushga chiqsam mani onam ideal ayol yaxshi uy bekasi ideal ona oh, degan nomga man loyiqmanmi ertaga menga kitob ko'tarib kelsa man ke, bolam man man, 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 man man yuraverganman vayn olib man bilmayman buni degani man uyalaman shuning uchun man mani bilmaydi ko'pchilikla man ko'p kitob o'qiyman bu yaxshi bilinyapti biliar ertaga mani farzandim man manga nimadir olib kelsa matematikadanmi rus tilidanmi ingliz tilidanmi qaysidir fandan o'tirib man u bilan birga ishlashim kerak yoki yokijobo'lmasa maslahat bera oladigan darajada onalarimiz yaxshi ko'pi juda yaxshi ko'z tegmasin bizani ayollarimizni o'zbek olarimiz rostdan qirqta joni bor hayron nevarasiga ham kuchi yetadi chevarasiga ham kuchi yetadi haqatan lekin shunaqa erkaklarimiz bor bir marta maktabdan olib ketmagan bolasini man o'zim maktabda ishlayman bilasiz bir marta maktabdan olib ketmagan lekin boshqa bolani otasi kelib olib ketsa o'sha bola qumsiydi ruhiyati cho'kadida albatta kutadi man ustoz bo'lib shu narsani ko'rib man ranjiyman chunki ular bir biriga aytardi sani atang kelmaydimi deydi maqtanishni yaxshi ko'radiku bizadan bo'lgan ekan ishonasizmi shuncha yil maktabda o'qib litseyda o'qidim institutda o'qidim biror marta ham orqamdan bormaganlar yo'q pul masalan repetitorga pulini ol derdilar ada hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi man o'zimcha aqllilik qilardim mani mashinangizda olib boring yana mani kursdoshlarimni adasi mashinasida olib keladi olib ketadi chunki tog'am bor mana tog'amni qizi shunaqa darajada ota bola bir biriga mehr qo'ygan ishxonasiga ham olib borib olib kelardi qizim qizim onashim onashim man havas qilardim ko'rib ada desam qo'y bolam pulini ol deydi hamma narsa pul bilan o'lchanmaydi ada deb yig'lab qolardim keyin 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 psixologicheski mana shu narsaga o'zim o'rgatganman yo'q bormaydilar hozir esa hech qanaqa olib borib keling ham demaymanda de. bilaman lekin shunda ham xudoga shukur onam shunaqa tarbiya qilib qo'ygan bizani oilada otani huquqi bor ha ya'ni siz ranjimagansiz bu narsalarga yo'q ranjimaganman adangni ishi ko'p adang charchayapti o'zing hal qil o'rganib qolasan dangasa bo'lib qolasan adangni vaqti yo'q charchab kelgan zo'r o'rgatibdilar bizada chunki ona oilada otani huquqini o'rnini wow. ko'rsatib qo'ygan zo'r va shunda farzandham ranjimaydi ranji biza ranjimaganmiz otam chunki bir xil onalarimiz aksincha o'tirib ko'rdingmi otangga kerak emassan deb ham dei bu ko'rasizmi yuz foiz onaga bog'liqda tarbiyamiz bilan shug'ullanganlar onam adin to'ydan charchab kelgan shu sanlarni boqaman deb adang qiynalib anaqa sanlarni nima desang pulini berib qo'yyapti repetitoringa ham telefon desan telefon noutbuk desang noutbuk hamma narsangni sharoitn qilib qo'yyapti yana sanga olib borib ham olib kelsin adang bezovta qilma xafa ham bo'lma deb bizaga otamni ideal ko'rsatganlar onam ayollarimiz buni zo'r uddalaydi mm -hmm. har doim turmush o'rtog'ini ideal ko'rsatadi keyin xudo ko'rsatmasin ajrashayotganda aslida unaqa emaseda man ko'rsatganman deb qo'yadi shu bilan ayolmiz va albatta so'ragim keldi boya turmush o'rtoqlar haqida gapirdingiz turmush o'rtog'ini ko'rsatib gapirko'p sekingina ham olib qo'ymayapti gapirib chiqishyapti to'g'ri bilasizmi nimaga chunki xalqqa qiziq kim uni eri o'zi bormi siz turmushga uh, chiqsangiz ko'rsatasizmi xalq, masalan to'yingiz chiqadimi YouTube'larda yoki keyinchalik to'yim chiqishi endi bu tabiiy baribir tarqab odamlar qiziqadi hamma qiziqadi kim eri qanaqa ekan ko'rinishi hmm. kimga yerga tegibdi keyin de, hattoki sizni kutadi o'shanda hmm. ko'rsatasizmi erni uh, unaqa planim yo'q hozircha qachondir balkim mani auditoriyamga tanishtirishim mumkin turmush o'rtog'im deb lekin deyarli qayerqa boryapmiz qayerdan kelyapmiz nima qilyapmiz man nima sevyapman yuziga yoki nima deb hazillashyapman deb bir birimizga qo'pol qilib aytganda nima qichiq qichiqib o'tiribdi bir biriga bu bu juda uyatli holat bu narsani ko'rsatish bu er erni obro'sini sindirib qo'yadida keyin xalq nima deydi ering erkakmi deydi ma bunaqa qilib ustidan kulib chiqyapsan degan gapni gapiradida bu erkaklik g'ururini toptashishga kirib qoladi to'g'ri masalan pozitiv turmush o'rtog'i bilan qanaqadir chet elga dam olgani boryapmiz boshqa deb turib informatsiya berish bu chiroyli oilasini ko'rsatish yaxshi lekin ustidan kulib chiqish yomon albatta bilasizmi albatta shunaqa holatlarni masalan sezyapman ko'ryapman ko'pchilikla erini ustidan kulyaptida o'zaro hazillashyapti <laughs> bir biri bilan javob qaytarib qo'yyapti ha lekin bu bu xunuk holat bu ertagi nima deydi erni obro'sini to'kishda bu qarang qanaqadir g'ashiz keladi baribir ozgina minusda erga minusda bu tushunyapsizmi to'g'ri to'g'ri demak xonzoda unaqa qilish niyatlari yo'q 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 man mani erim xudo xohlasa aytyapmanku erkak bo'lsa unaqa narsani u qildirmaydi manga birinchidan albatta hali mani ijodimga ruxsat bersa hali дальше tushunib baribirn maslahatlashib qilaman hamma narsani inshaalloh lekin bu xunuk holat man unaqa qilmayman man yuz foiz o'g'il bolalar bilan rol o'ynamas ekansiz hozirgi kunda man ko'p partnyorlar bilan o'ynayman sababini tushuntirib o'tmoqchiman rostdan ham qarang baribir g'oya borda man bilasiz endi to'qsondan oshgan kilogrammdaman hozir ko'p qizlar semirib ketgan juda ko'p qizlar o'ziga ishonchi yo'q man teapdan chiroyli bolalar bilan video olaman o'sha qizlar o'ziga ishonishni boshlasin deb ya'ni motivatsiya albatta yuz foiz chunki man bilaman shunaqa qizlarni ponchik bo'lsa ham bolalar yaxshi ko'rib qolgan mani turmush o'rtog'im manga uylanayotganlarida ham man ponchik bo'lganman ular to'qson besh kilogramm bo'lganlar lekin yaxshi ko'rib yaxshi ko'rib o'shani ko'rsatgim keladida hozir turmush o'rtog'imga o'ttiz kilo qo'shib berganman abo'lmasa kunitan ovqat qilib shunaqa ko'pchilik o'ylaydi biz ovqat qilmaymiz yo'q biza zakaz ham qilai bu motivatsiya sifaida ko'rsatish kerak albatta motivatsiya sifatida vesimga xos holatda ko'rsatyapman lekin bilasizmi rosa haqiqatdan qiyin qiyin masalan shunaqa paytda bir biringga ko'zingga qarash bo'lgan paytda man aytaman qaramayman ko'zinizga jinnini yoqib tomiga qarayman chunki u ham g'alatida baribir aytyapmanku indira opa yoki mana kamera olganda kamera olganda u yo'q bo'lsa ko'ziga qarab turgandek bo'lasizda lekin mana bunaqa qara olmas ekansiz chunki turmush o'rtog'ingiz shunaqa qattiq sevasiz go'yoki uni ko'ziga qarab qo'ysangiz go'yoki shuni o'zi xiyonatda ko'rsangiz shunaqa xuddi shunaqa aytyapmanku indira opa bu oilani baxtli ko'rsatish kerak to'g'ri mana shunaqa oilam baxtli oilam bor lekin kerakli joyi borda nima deydi anaqani ham m ozi shirin deydiku asalni ham ozi shirin deydimi kerakli joyi bor bu degan har kuni ustidan kulib anvo judayam chort ekan deydide cho'rt deb ko'rsatib qo'yadida qo'pol qilib aytganda sizlarga yomonhab erkalaryonda olarkansiz qoyil ha bu aytyoman chisti bor odam qo'y xotin deydi endi to'g'risi mani unaqa черт ko'rsatmagin deoradida tasavvur qiling basharasiga erinchoq ham sevib boraversa lekin o'zini shaxsiy hayotida bunaqa издеваться qilib ko'rsatish bu to'g'ri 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 erkaklarni yonini olar ekansiz bu juda ham yaxshi <laughs> erkaklar ayniqsa bloger e, ayollarni erlari o'zinglarni <laughs> <O> <laughs> ishlanglar <laughs> <şeyle, gülüyor> koi bermanglar kovdinglarni bermanglar man sizlar tomonman deym demak siz hoshimjonnikadaki er tanlamas ekansiza <laughs> kelaak <kerezin>. suyuqu lekin suyuq <laughs> bo'lsa ham so'k beradi videoga tushiryapsiz lekin shu hoshimjon ayol kishi bo'lib turib erkak kishini lekin erkakda u bilasizmi to'g'ri man hali bitta vaynim bor hali chiqaraman aynan shu blogerlar temasida olgan vayn xotinini shunaqa o deydi san deydi yeganingni ham qo'yib qo'yyopsan ichganingni ham qo'yib qo'yyapsan deydi xotiniga aytadida buni yeya bor olib yomaydi yeyolmaydigan reklamang bo'lsa tushunaman deydi lekin restoranga borayotganimiz ovqatlanayotganimiz nima kiyayotganing ki... sanga kiy hamma narsani ko'rsatyapsan sal insof bilan bo'l quturib ketibsanmi san deydi oh, hoshimjon ca. um, hoshimjon xotiniga aytadi blogerga uylanadida shunaqa tema bor oh, zo'r so. san o'zingni yig'ishtirib olgin deydi ko'rmaganni ko'rgani qursind kur, bo'lib qolibsan o'zingni yig'ishtirib olgin deydi shu xalq olib yomayotgan odamlar bor to'g'ri reklamang bo'lsa tushunishim chun, mumkin nega so he... har kuni emas ha yig'ishtirib ol o'zingni muncha u ko'z ko'z qilasan deb xotinini kerak bo'lsa bir bola ikki shapaloq uradida bitta erkakligini ko'rsattirib qo'yadi u lekin o'zi erkak kishi ayol kishiga qo'l ko'tarishga qarshimisiz ha qarshiman 100% foiz tushuntirsa bo'ladidi tushuntirish kerak va ojiz ayolda <laughs> baribir <laughs> qo'l ko'tarib <laughs> bo'lmaydi lekin bizlar o'zbek erkaklarimiz baribir urib yuboradi lekin men juda qarshiman juda qarshiman chunki uni orqasidan uh, bo'rtirish kelib chiqadi ayol o'zini baxshis qiladi garmonlar ishlab chiqariladi baxsizlik garmoni urmanglar urmanglar xohlagancha so'kishsan olai deb qolishadi kuni tun so'kishadi mayli urmasa bo'ldi mani onam adasi че mani so'kmay qo'ydingizmi deb qoladilarda mani onam im soh yo'q so'kish u norm holat erkak kishiga o'rganib qolgan u ham noto'g'ri lekin normal bizani o'zbek millati uchun qanaqadir bu normal holat bo'lib ketgan bizani o'zbek ayolarimiz hammasi eridan so'kish eshitadi judayam sabrli ayollarimiz ko'z tegmasin muxlislariga xonzoda nima deydi keling shu shu bilan tugatamiz muxlislarimga ko'pchiliklar mani muxlislarim yaxshi ko'raman deb debuborisadi lekin man от души yurakdan gapiraman man haqiqatdan muxlislarimni yaxshi ko'raman bilasizmi chunki man sizlarni qiynalib topganman sizlarni mehringlarga qiynalib erishganman chunki hech kimni oldida muttaham bo'lmadim hech kimni qaysidir bloger yonida paxta qo'yib tanilib olish uchun foydalanib olish uchun pодписчик yig'ib olish uchun yonida paxta qo'yib erishmadim sizlarni mehringlarga zo'r gap man hammasiga o'zimni kuchim mehnatim ollohdan so'rab erishdim va sizlar bitta odam ko'rdi ikkitaga jo'natdi uchtaga jo'natdi mingta ikki ming millionlab bo'lib ketdi shuning uchun man faqat sizlarga rahmat aytaman sizlarni yaxshi ko'raman boringlarga shukur mani qo'llab quvvatlayotganinglar uchun rahmat manga motivatsiya berayotganinglar uchun rahmat xonadoninglar tinchlik xotirjamlik bo'lsin sizlarni kayfiyatinglarni ko'tarishdan charchamang sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlarni qalban yaxshi ko'raman xozoda rahmat man juda xursandman kelganimga sababi haqiqiy o'zi mehnat qilib ko'tarilayotganlar bugungi kunda kam mehnat va halollik orqasidan ko'tarayotganlar kam siz ulardan birisiz shunga cüdi juda xursandman judayam xursandman va aytmoqchimanki hech qachon to'xtamang va bitta narsani ko'rdim mashhur bo'lib ketganingizdan keyin ham o'zizni yo'qotib qo'ymadingiz <coughs> to'rtta vayndi bir million olsa o'zini yo'qotib qo'yayotganlar <coughs> ko'p shunaqa <coughs> endi ular ko'rmagani ko'rgani qo'rsin bo'ladida Al ba'ilar albatta <coughs> yoki aytadiku pul goho kimligimizni ko'rsatib qo'yadi aslida o'shanga hayron qolaman <laughs> o'zizni yo'qotib qo'ymadingiz muammolaringiz <laughs> o'sha o'sha man juda xursandman qanaqadir yuragimni yumshatib tashladingiz <laughs> ham xursand bo'ldim mehribonlarim <laughs> rahmat sizga shunaqa ijodkorlar <laughs> ko'paysin o'zini yo'qotib qo'ymaydigan mehnat qiladigan <laughs> halol yo'lda yo'lini <laughs> davom ettiradigan borlarga <laughs> shukur <laughs> lekin muxlislarimizga ham katta rahmat rahmat sizlarni yaxshi ko'ramiz sizlarni yaxshi ko'ramiz rahmat bizani xonadonimizga kelgandan keyin ovqat yemay ketilmaydi yo'g'e shu darajadami shu darajada qarang adim qarab turibdi xursand ozi o'zi tushunmaydi o'zbekchani lekin hozir ovqat so'zini tushundi manimcha adim man qozog'istonlikman qirg'izistonda jamoasi qirg'izistonlikman bilasizmi qirg'izistonda rosa muxlislarim ko'p mani mana bugun o'zbek xonadonida ovqat yeb ketasiz bizani bizni xonadonimizga kelgan odam ovqat yemay ketmaydi izni jamoa qirg'izistondan kelgan aziya jamoasining jamoasini ijodkorlari boringlarga shukur endi bitta abedchani qilamiz keyin sizlarga ruxsat lekin siz shoshyapsizda yo'q biz xavotir olmamiz a hech ham xavotir olmang aytyapman